Hurmatli aziz suhbatdoshim. Xafa bo'lishdan qutulish uchun kechirishingiz kerak. U insonlarni sizga bergan azoblarini. Kechirish bu tarixni qayta yozish. Xotiralaringizni sizni qiynayotgan xotiralaringizni qaytadan ko'rib chiqish. Xotirangiz ichidagi javonlarni bir ko'rib chiqsak Orzular javoni, og'riqlar makoni, mehrsizlik cho'l biyoboni, gumonlar changalzori, farzandlar vodiysi. Xotirangizda sizga yoqmagan har bir voqea hodisani qaytadan yozing. Nega unday bo'lgan edi? Taqdir. Kechirmayman shu qilganingga. Taqdir. Kechirmayman shu qilganingga. Taqdir. Kechirmasang, davo qil taqdir o'yiniga. Hech qachon unutmayman bu ishingni. Unutma, olib yuraver. Foydasi bo'lib qolar. Bir kun senga ham boqqan balo bordir. Ha. Shu kun kelishini kutib yashang endi. Balki bu og'riqlarni Taqdirning yozig'i deb unutarsiz. Yomon ona odamni kechiraversak, jazosiz qoladi-ku deysizmi? Yomon bo'lishining o'zi u uchun jazo emasmi? Kechirish sizni xafa qilgan odamga nisbatan yaxshi gumonlarni saqlab qolishdir. Kechirish o'ch istagidan kechishdir. Balki bu sinovlar boshingizga tushishi uchun u odam sababchidir xolos. Unga bu sinovdagi qahrli rolni o'ynash oson bo'ldi deb o'ylaysizmi? Ortga qaramang. Siz kechirdingiz. O'zi sizni xafa qilgan odam kim edi? Keling shu nomli bir testni hozir o'tkazamiz. Sizni xafa qilgan odamga nisbatan qanday tuyg'udasiz? Ha, shunday. Yo'q, bunday emas. Baribir. Ha. 100% qo'shilaman degan javoblar berasiz. Sizni xafa qilgan odam kim? Sizni xafa qilgan odamga nisbatan qanday tuyg'udasiz? Hali ko'radi. Undan uzoq yuramang endi. Unga ham boqqan balo bordir. Uni yo'q deb hisoblayman. Unga ishonmayman. Qilgan qilmishiga javob bersin. Men unga yaxshi gapira olmayman. Undan qochaman. Undan o'ch olaman. U bilan munosabatlarimni uzdim. Uning xor uzor bo'lganini ko'ray. Uni ko'rgani ko'zim yo'q. Siz xafa mısınız? Uçalış istegi var mı? Kim xafa qilganini bilasiz. Bilganingiz şu ki, siz kechirdingiz, kechdingiz, unutdingiz, eplay oldingiz, bilaman. Mana shu kechirimlaringizni qadam ba qadam yana bir tekshirib ko'rsak. Qanday qilib kechirish kerak? Psixolog qabuldan bitta lavha aytib beraman. Nima bo'lganini aniq esling. Sizni xafa qilgan odamni bir dahshatli mahlud holida tasavvur qilmang. U ham odam. U ham adashishi mumkin. O'zingizga rahmingiz kelib, yig'lab yuboryapsizmi? Xo'rligingiz kelmasin. Chuqur nafas oling. Xo'rlik yig'i bilan ichingizdan chiqib ketsin. Ikkinchi qadamni qo'ying. Sizni xafa qilgan odamning o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Nima sababdan shunday qilganligini tushunishga harakat qiling. Uning o'rnida siz bo'lganingizda o'zingizga qanday tutardingiz o'zingizni? 3-qadamni qo'ying. Qachon xavfli, uyatli va aybdor holatga tushishingizni esling. Shunda kimlar sizni kechirgan edi?
Har eslaganingizda sizni baxtli qiladigan yaxshilik butun umr sizga yaxshi kayfiyat inom qiladi. 4-chi qadamni qo'ying. Kechirganlaringizni ko'pchilikka va shu insonga ham bildiring. 5-chi qadam. Har safar xotirangiz bu og'riqni bildirsa, kechirgan qarorlaringizdan orqaga qaytmang. Kechirish xotiradan o'chirish degani emas. Aksincha, bo'lib o'tgan dilxaralik, xafa bo'lish yoki qalb og'rishiga o'zgacha munosabat bildirishdir. O'tmishga o'zgacha nazar bu xotirangizdagi sizga og'riq berayotgan og'riqlardan voz kechish, kechirish kechishdir. Ko'zingizga yosh kelgan bo'lsa, yengdingiz. Gapimni tinglamay o'chirib qo'ygan bo'lsangiz, uni ko'tarib yurishda davom etyapsiz. Agar o'ylanib qolgan bo'lsangiz, uzoq cho'zdingiz. Agar hozirroq yengil bo'lib, muzga ishtingiz kelgan bo'lsa, demak siz chiqdingiz.